Mana, ukam, ovozini eshit. Axlatga otib yuborsachi, mashinani olmasa ham kerak. Axlat u mashinani qayerdan yoqiladi? Xo'p, mana zavod qilaylik ikkalovini, просто pultdan kimnikini ovozi yaxshiroq chiqadi. Maniki. Давай. Zavod ham bo'lmadi, mashina. Mana endi bo'ldi. Bo'ladi, to'xtab turgan. Mana buni pulti ham ishlamaydi axlatini. Ko'rding? Yonmayapti ham bu mashina, ne? Cho'chima. Yana yonadi. 2000 years later. Yashirma. Programmator ham yonmayapti-yu. Bo'ldi. Ketdik, mayli. Videoni like, like emas, dislike ham qo'yib yuborishsa bo'ladi. Hazil hazil bilan ikkala mashina ham zo'r. Hammani o'zini вкус i bo'ladi. Maqtandi, u qildi, bu qildi demanglar. Chunki maqtanish u boshqa narsa. Mana bu surani o'qinglar. Mana buni o'qisanglar, sizlar ham xudo xohlasa bo'ladi. Hammasi Allohdan. Birinchi